assalomu alaykum aziz bolajonlar bugun kun davomida kayfiyatingiz yaxshi bo'ldimi sizni hech kim xafa qilmadimi albatta yaxshi bola bo'lib yursangiz sizni hech kim xafa qilmaydi huda behuda janjal qilsangiz ayniqsa kompyuter o'ynayman telefonni bering deb xar hasha qilaversangiz kattalar sizlardan achchiqlanadi avval ham aytgan edim yana bir bor takrorlayman kompyuter juda yaxshi narsa hozirgi tezkor texnika asrimizda usiz deyarli yashab bo'lmaydi lekin kompyuter telefonlar siz bolajonlarga zarar kun bo'yi kompyuter va telefonlardagi turli o'yinlarni xususan qo'rqinchli ochishma o'g'rilik janjal o'yinlarini o'ynab o'tiradigan bo'lsangiz sizlarga juda ham zarar va xavfli bo'ladi katta bo'lsangiz ana shu telefon va kompyuterlar o'zingizniki bo'ladi kompyuterda ajoyib dasturlarni yaratishni istasangiz hoziroq bugundan boshlab qo'lingizga kitob oling dunyodagi buyuk odamlar eng boy odamlar kompyuterlarni telefonlarni yaratishgan ana shu odamlar juda ko'p ko'p kitob o'qishgan ekan agar siz ham kelajakda katta odam bo'lishni istasangiz butun dunyoni lol qoldirib zukko badavlat bo'laman o'zim ham boy bo'laman vatanimni ham badavlat o'lkaga aylantiraman desangiz eng sara kitoblardan topib o'qing bunda sizga albatta kattalar ota onangiz yordam beradi kitob sizga nafaqat dunyoni tanitadi balki odamlar bilan tillashishni gaplashishni mahoratingizni ham oshiradi fikr dunyoyingizni kengaytiradi buni orqasidan bilag'on bo'lasiz keling aziz bolajonlar hozir men sizlarga kitob haqida bir hikoya aytib beraman eshitamizmi bolajonlarim ha barakalla hozir diqqat bilan teleekran qarshisidagi bolajonlarimiz ham hikoyamizga quloq solishsin qadim zamonlarda butun dunyoni ilmi yozilgan kitob dunyo bo'ylab yo'lga chiqibdi o'ziga do'st izlabdi yo'l yuribdi yo'l yursa ham mo'l yuribdi yura yura bir o'rmonga kelibdi o'rmondagi hamma jonzotlar kitobni xo'rlashibdi kitob o'rmon jonzotlaridan qochib cho'lu biyobonga boribdi cho'lu biyobondagi darrandalar yovvoyi o't o'lanlar ham kitobni tan olishmabdi kitob ko'z yosh to'kib borayotsa gulzorda kapalak quvib yurgan bir bolakayga duch kelibdi bolakay kapalakni quvishdan to'xtab kitobni qo'liga olibdi u yerdagi chiroyli rasmlarni tomosha qilibdi va kitobni artib bag'riga bosib uyiga olib kiribdi shu kundan boshlab bolakay kapalak quvishni mushuk bilan kuchukcha bilan o'ynashni to'p tepishni to'xtatibdi ota onasi hayron bobo buvisi ham hayron bolakayga nima bo'ldi nega uydan chiqmay qoldi ular hatto xavotirga tushibdi. bobosi uni temurbek deya chaqiribdi xuddi shunday buvisi chaqiribdi ota onasi ham chaqiribdi ular temurbek nima qilayapti ekan deb o'yiga tolishibdi va uyga kirishibdi kirib ne ko'z bilan ko'rsinki temurbek o'tirgancha butun vujudi bilan kitobni o'qiyotgan ekan kattalar juda xursand bo'lib ketibdi va asta sekin uydan chiqishibdi ana shu temurbek katta bo'lganida eng bilimli bolaga aylanibdi va dunyodagi eng katta oliygohda o'qib katta badavlat odam bo'libdi ko'rdingizmi aziz bolajonlar kitob insonga ana shunday bilimli bo'lishni boy badavlat bo'lishni o'rgatadi kitobning sehri shunda buni sira sira yodingizdan chiqarmang iya bizni ertakchi bolajonlarimiz kutib qoldiku keling endi navbatni ertakchi bolajonga beramiz marhamat bir bor ekan bir yo'q ekan qadim qadim zamonda <usurra> chol bo'lgan ekan chol baliq ovuvga <usurra> ketgan ekan yo'ldan qafa chiqib qopti, uni ichida sherxon bor ekan sherxon cholga aytibdi meni bu eydan chiqar debdi meni qornim och debdi keyin chiqargan ekan qafasning ichiga cholni solib qo'yibdi yoniga tulki kelibdi assalomu alaykum bobojon debdi ha debdi meni chol aytibdi meni sherxon yemoqchi debdi bunga ishonmayman soganga debdi meysa ishonmayman degan ekan qafasni ichiga kirib ko'rchi debdi kirgan ekan mana debdi tulki qafasning ichiga sherxonni solib puflab qo'yibdi murod maqsadiga yetibdi mana multfilmimiz ham nihoyasiga yetdi sizlarga yoqdimi multfilmimiz ha ham yaxshi endi bolajonlar oqshom cho'kib uxlaydigan vaqtimiz bo'libdi o'rnimizdan turib odatdagidek shu qo'llarimizni yuzlarimizni yuvib oppoq issiq o'rnimizga borib mazza qilib uxlaymiz albatta shirin tushlar ko'ring ertaga sizlarni buyuk ishlar kutayapti aziz bolajonlar hozircha xayrli tun xayrli oqshom sizlarga